Assalamu alaikum, men Shirindan shakarcha chibolajonlarim. Uyda berilgan topshiriqlarni vaqtida bajarib o'tiribsizlarmi? Juda yaxshi. Bugun sizlar bilan qushcha uyasini yasash haqida gaplashib, qushchaning uyasini yasashni o'rganib olamiz. Bolajonlar, qushlarga uyasini qachon quriladi bilasizlarmi? Juda yaxshi, bahor faslida, mana bahor faslida daraxtlar endi gullagan paytlarida, erta bahorda qushlarga uychalar yasaladi. Yana qanday ishlar qilinadi? Juda to'g'ri, daraxtlar, ko'chatlar o'tkaziladi, daraxtlarni taglar yumshatilib, ohaklanadi. Yana nima qilinadi, mana bolajonlar? Daraxtlarga uychalarni qistirishadi bolajonlar. Erta bahorda qushlarimiz uchib kelib, uychalarga qurishadilar. Endi bizlarga bu bunday uychalarni yasashimiz uchun oddiy keraksiz bo'lgan karton qog'oz kerak bo'ladi. Buning uchun biz bir kartonni orqa tomonini aylantiramiz. Chunki yog'ochdan yasaladi, yog'ochga o'xshagan tomonlari bo'lishi kerak. Shuning uchun yog'och tomonini aylantiramiz va uni ko'klash yo'li bilan yasab olamiz. Bizlarga ko'rinayotgan bolajonlar, mana orqa tomonini xohlasak yelimlar orqali, mana ko'rinayaptimi orqa tomoni olindi. Endi bizlar uychaning og'zini yasash uchun buni doira qilib chizib olamiz. O'rtasida doira shaklida to'g'ri qalam bilan chizib olamiz. Endi uni qaychi yordamida qirqib olamiz. Bolajonlar, qaychidan to'g'ri foydalangan holda qirqishimiz kerak bo'ladi. Mana bolajonlar, doira shaklida qirqib oldik. Endi biz buni yon tomonini yelimlash kilay orqali yelimlab olamiz. Bu tomonini esa bu soya yomg'irdan saqlash uchun vazifasini bajaradi. Mana bolajonlar, ko'rdingizlarmi? Qushchalarimiz, uychamiz tayyor bo'ldi. Endi biz mana bunga o'xshagan qushchalarni bu uychalarga joylashtirishimiz mumkin. Sizlarga oddiygina qushcha yasalishini ham sizlarga ko'rsatib olaman. Buning uchun bizga rangli qog'ozlar, bu rangli qog'ozimizni doira shaklida qirqib olamiz. Keyin qanotchasi uchun to'g'ri to'rtburchak, bosh qismi uchun dumaloq va qanotchalarni qirqib olamiz. Tumshuqchasini, ko'zchalarini qirqib olamiz. Buning uchun biz oldin doira shaklini buklab olamiz. Keyin bosh qismini bu doirachasining o'ng tomoniga, mana bunga tayyor shaklga qarab o'ng tomonini yelimlab olamiz. Keyin dum qismini orqa tomonini yelimlab olamiz. Qanotchasini yelimlab, buning qanotcha qayerida bo'ladi bolajonlar? Juda to'g'ri, qorin qismida qanotchasi bo'ladi. Keyin tumshuqchasini uchburchak shaklida qirqib olamiz. Uni yelimlab, qanday shaklda bo'lar ekan tumshuqchasi bolajonlar? Qizil rangda bo'lar ekan. Ko'zchalarini tayyor shaklda qirqilgan doira shaklida, buni bosh qismiga ko'zchasini yopishtirib olamiz. Bolajonlar, ko'rdingizlarmi? Oddiygina, tez va qulay bu qushchamiz tayyor bo'ldi. Endi bu uychamizga qushchamizni olib borib, qushchamiz uchib, qanot qoqib uchib, qushchamiz borib, uychasiga qo'nib turar ekan. Bolajonlar, bu uychani yasashda qiynalmayapsizlarmi? Juda
arkadaş gelinler sizler de acayip oyun oynayınız. Bu renkli ülkelerden çıralı telli oyun oynayınız. Bu kadar renkli ülkeyken yaşayız. Düde doğru. Bu yerde kuşçalarımız var iken. Bu kuşçalarımız ne işleyken bulacaklar? Sana bulamaz. Ne işleyken kuşça var iken? 1, 2, 3, 4, 5, 6 demek. Qo'llarimizni oldida qushchamiz bor ekan. Juda to'g'ri. Mana endi bu qushchalarimizning rangiga qarab, qushchalarimizni o'z uychalariga joylashtirib olamiz. Men hozir qo'limga qaysi qushchani, rangli qushchani oldim? Qizil rangli. Juda ham to'g'ri, qizil rangli qushchalarimizni, qizil rangli qutichani tanlab olib, shuning o'yiniga borib yopishtiramiz. Mana qushchamiz qizil rangli o'z uychasini topib oldi. Endi bu qalin rangli qushchamiz ekan. Juda to'g'ri. Osmon ko'k. Ko'k rangli qushchamizni bu yerda uychalarni tanlab olib, ko'k rangli qushcha uychasini olib borib yopishtiramiz. Bu qaysi rangli qushcha ekan? Juda to'g'ri. Yashil rangli. Yashil rangli qushchamizni o'z uychasining yoniga borib yopishtirib olamiz. Bu qaysi qushchamiz ekan? Sariq, juda to'g'ri, sariq rangli. Buni sariq uchamizning oldiga olib borib, yopishtirib qo'yamiz. Mana bolajonlar, endi nechta uchcha qushchamiz qoldi? Bu qatorimizda 2 ta qushchamiz qolibdi. Ko'rdingizmi bolajonlar, qushchalarimiz o'z joylariga, inlariga uchib borib qanotlarini qoqardi, uylarga joylashib oldilar. Bolajonlar, endi sizlar bilan oddiygina shakllarda ham qushchaning uychasini yasashimiz ham mumkin. Buning uchun bizga oddiy kvadrat shaklda karton qog'oz rangi qanday ekan bolajonlar? Juda to'g'ri, qizil rangli. Yana bunga uchburchak shakldagi ko'k rangli uchburchak shaklga keltirib, buni tom qismiga qo'yib olamiz. Keyin o'rtasida nima bo'ladi? Doira, doira shaklda qilib, qora rangda o'rtasiga joylashtirib olamiz. Mana bolajonlar, ko'rdingizlarmi? Oddiygina shakllardan ham uychani yasab olsak bo'lar ekan. Bolajonlar, sizlarga yasalgan uychalarimiz sizlarga yoqdimi? Juda ham yaxshi. Sizlar ham mana shularni shu qushchalarga chiroyli uychalarni yasashingizni so'rab qolaman. Xayr bo'lajonlar.